Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بقرة سورة 282 آياتين دوامه أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله Vallahu bi kulli şeyin alim. Allah subhanahu ve taala merhamet kılıyordu ki guvohlar chaqirilganlarida yuzi yurmasinlar ve uni kichkina bo'lsin yoki katta bo'lsin o'zining muddatigacha yozib qo'yishlikdan erinmanglar, malollanmanglar. Sizlarning shunday kirishlaringiz Allohning huzurida eng adolatlidir va guvohlikka eng to'g'risidir. Ve güman kılmasliklerinizi için en yakınıdır. Lekin ortalarınızda eylentiradigan hazır bugün, mevcut bugün ticaret bosa müstesna. Onu yazmasliklerinizde sizlerge günah yok. Ve savdalaşkenlerinizde güvahlarını kayım kılıyorlar. Yazıcı ve şahit güvah zarar vermesin. Yoki zarar berilmasin. İkkita tafsir bor. Va agar shunday qilsalaringiz, ya'ni zarar bersalaringiz yoki itoatsizlik qilsalaringiz, albatta u sizlardagi fosiqlikdir. Va Allohdan qo'rqinglar. Va Alloh sizlarga o'rgatadi. Va Alloh har bir narsani biluvchidir. Suyuti aytayaptilar. Va la ya'bashuhada izama zaidatun du'u. Guvohlar yuz o'girmasinlar. Izda vaqtiki ma deganimiz esa zoidadir, oshcha bir kalimadir. Shuning uchun ma'no berilmaydi, deyaptilar. Du'u da'vat qilinganlarida. Nimaga? Ila tahammulish shahadati va adaiha. Guvohlikni ko'tarishlik va ado qilishlikka. Ikkita masala bo'lyapti. Yana bir guvohlikni ko'tarish degani guvoh bo'lish degani. İkincisi şu güvahligini ado qilishlik. Men güvah bo'lgandim, men ko'rgandim deyishlik. Vala tasamu tamullu. Erinmanglar, ya'ni malollanmanglar. Min an taktubuhu uni yozib qo'yishlikdan. Ay ma shahidtum alayhi min al-haqqi li kasrati wuqu'i zalik. Haqdan biror narsaga guvoh bo'lgan bo'lsalaringiz, shuni yozib qo'yishlikda erinmanglar. Endi bu narsani voqi bo'lganligi, ko'p bo'lganligidan kelib chiqib Yani ko'p bo'lyapti-ku, hammasini yozib yuboramiz, buni yozmay ko'raylik, demanglar. Erinchoqlik qilmanglar. Sog'iron kana au kabiron. U kichkina bo'lsa ham yoki katta bo'lsa ham. Qolilan au kasiron. Ya'ni haq oz bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham. Ila ajalihi o'zining muddatigacha. Ya'ni vaqti hululihi. O'zining hululigacha, ya'ni vaqti kelguniga qadar. Halu min al-hayy fi taktubuhu. Taktubuhu da yuhu degan zamirdan hol bo'lyapti. O'sha haqni o'zini vaqtigacha bo'ladigan holatida yozib qo'yishlikdan erinmanglar. Ilajalihi zarfi mustaqar bo'lib, mana mahalla mansub bo'lyapti hollikka ko'ra. Zalikum ay al-katbu sizlarning mana shunday qilishlaringiz, ya'ni yozib qo'yishlaringiz aqsatu a'dalu eng adolatlidir. Indallohi Allohning huzurida va aqvamu lishahadati va guvohlikka eng to'g'ridir. Ay a'wanu ala iqomatiha, ya'ni guvohlikni qoyim qilishlik uchun eng yordam beruvchiroq, eng mosdir, eng munosibdir. Lannahu yuzakkiruha,
Çünkü bu yazıp koyuşluk güvahlığını esnetedir. Yazma gel bosel esirden çıkıp getirdi. Ve adne akrabu ile en la tertabu. Ortalarınızda şakk mesleklerinizin için adladır. Yani akrabu, yakınraktır. Teşekkü fi kadril haqqi ve lecali. Eğer yazıp koyulmasalarız, hakkın miktarı doğrusu ve müddeti doğrusu şakkı çıkıp kalasılar. Hakikaten 1000 dolar mı deyken? Ya 1100 mü deyken? Döp şakkı çıkıyorsunlar. Hakikaten bir aylık mıydı? 20'si geçe miydi? Kaysin geçeydi? İlla en tekune yani teka'a ticaretun haziratun. Lekin hazır bir ticaret bosa. Hazır ticaret bulup kiledigen bosa. Yani Kur'an'da ticareten haziraten bunu mensup buluyordu. En tekune'nin haberi bu yanlığı için. Lekin Suyuti'de ticaretun haziratun de raf kiliyordu. Demek ki en tekune'ni teka'a digen manada alıp yani tam fiil buluyordu. Naks fiilmez. Tam fiil degani uchun marfu bo'lyapti, takunaning fa'ili bo'lyapti. Va fi qiroatin bin nasbi, yana bir qiroatda esa tijaratan hadiratan bo'lib mansub bo'ladi, fa takuna naqisatun. Unda, ya'ni tijaratan agar mansub bo'lsa, takuna unda naqis bo'ladi. Va ismuha damiru tijara. Va buning ismi esa takunadagi hiya zamir tijaratga boradigan zamirdir. O'sha tijarat agar hozir bir tijarat bo'lsa تديرونها بينكم أرتل رزد ألانت رديان أي تقبضونها ولا أجل فيها يعني دارو قول يكر تسلر ونو مدت يوك يعني نقد عالش بيرش كلي يبترغن بسيز نقد سعود عالش يبترغن بسيز يازش كي حاجت يوك فليس عليكم جناح سلر جيشكن دي جناح يوك في أن لا تكتبوها ياز مسلق لرزد والمراد بيها المتجر فيه بندن مراد Yani o şeyde yazmasliklerinizde diyen de maksat ticaret kılını yaptırken derse. Yani şu nakit ticarette yazmasaları zararı yok, günahı yok diye yaptı Allah-u Teala. Ve eşhidu ve şahitler güvahlarını kayyum kılıyorlar. İze tebayi'atum. Sizler ortalarınızda savdalaşkenlerinizde, ticaret kılgenlerinizde. Aleyhi. Yani o şey beyge şahitlerini getirirler. فَإِنَّهُ أَدْفَعُ لِلِخْتِلَافِ Çünkü savdalaşkenlerinizde güvahlarını kayyum kılıçlarız ihtilafını def kılı uçuraktır. İhtilafını, tartışığını uzaklaştırı uçuraktır. وَهَذَا وَمَقَبْلَهُ أَمْرُ نُدْبِنْ Bu ve bunun aldığı gibi bütün buyruklar kalın, menduplik buyrukudur diyordu. Tafsirlerdi ki bu da şunu dekilerdi. أَمْرُ نُدْبِنْ dekilerdi. Menduplik. Yani müstehab, zahir yakarsız müstehab buladı. Çünkü köpçülük Adamlar öyleydi ki, ticarette bile yazıp koyuştuğu, şahit kayıp kırıştuğu bunlar hepsi müstehabdi böyleydi. Lakin biz ayetini başlattık ki, müstehab ve sünnet-i muakkededir. Bazen farz buladı. وَلَا يُضَرَّ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيدٌ Katip, yazıcı ve güvah zarar vermesinler. Sahib el-Hakki Yani hak sahibiye. وَمَنْ عَلَيْهِ bir tahrifin ve o şey zimmeste bugün adamge zarar değişmesin tahrif kılıp yani özgertirip miktarını köpeytirip kemeytirip ki zamanını ev imtina'i mineşşehadeti evil kitabeti ya ki güvahlar güvahlikten yüzü görüp ya ki katıplar yazışlıktan yüzü görüp zarar değişmesin ev la yedurruhuma sahibul haqqi ya ki hak sahibi olarga zarar değişmesin yazıcı bilen güvahke بِكْتَكْلِيفِهِمَ مَا لَا يَلِيقُ فِي الْكِتَابَةِ وَالشَّهَادَةِ Şu yazışlıkta ve güvahlıkta layık olmayan nesneni yazıcılar ve şahitlerinin zimmesine koyuşluk bilen hak sahibi hem onlara zarar vermesin. İki taraftan zarardan saklanırsın. وَاِنْ تَفْعَلُوا مَا نُهِيْتُمْ عَنْهُ Eğer sizler nahi kılınken işleri zıkkırsalarınız فَاِنَّهُ فُسُوقٌ Elbette o fasıklıktır خُرُوجٌ عَنِ الطَّاعَةِ Bu taattan çıkışlıktır, itaattan çıkışlıktır. La hakka bikum. Sizler hiç kendi haklarınız yok bunge. Ya ki, kurucun ani taati la hakkun bikum. Sizlerge yapışıcı bugün, sizlerge kilucu, yani sizlerge yapışıp oladigan, sizlerge lazım bu oladigan bir fasıklıktır bu. Vattakullaha fi emlihi ve nehihi. Allah'ın buyruğu da ve nehisi de Allah'tan korkuyorlar.
va yuallimukumulloh va Alloh taolo sizlarga o'rgatadi, ta'lim beradi. Masaliha umurikum ishlaringiz eng maslahatlisini, yaxshisini. Halul muqaddaratun aw musta'nafun. Va yuallimukumulloh jumlasi yoki mahalla mansubdir, muqaddar hol bo'lib yoki mahallan marfudur yoki bo'lsam jumlay mustanifa, yangi boshlangan bir jumladir. Vallohu bi kulli shay'in alim va Alloh taolo har bir narsani biluvchidir. Alloh subhanahu va taolo mana yana mu'min qullarining mol-u davlatini, boyligini himoya qilishligi uchun Qur'ondagi eng uzun oyatda yana qo'shimcha ahkomlarni o'rgatyapti. Guvohlar chaqirilgan vaqtda yuz o'girmasinlar deyapti. Wala ya'ba shuhada iza ma du'u. Bu yerda 3 ta tafsir bor. Birinchisi, guvohlar guvohligini ado qilishlikka chaqirilganda yuz o'girmasinlar. Sen guvoh bo'lganding ki, desa yo'q demasin. Allohdan qo'rqsin. Farz bo'ladi unga. Farzligi ham 2 xil bo'ladi. Guvoh yo muayyan bo'ladi yoki jamoat bo'ladi. Yani bilasizlar, ba'zi ko'pincha islomda 2 ta guvoh yetarli. Ba'zi hukmlar borki, masalan, zino masallarda 4 ta guvoh bo'lishlik kerak. Ba'zi masallarda guvohlarning adadi ko'payadi, lekin ko'p masallarda 2 ta guvoh yetarli bo'ladi. Bir voqeada, aytaylikki, shuni bir tijorat deylik. Tijoriy voqeada 2 ta guvoh yetarli. Min rijalikum dedi Alloh taolo. Ya'ni shahidayni dedi. Lekin 5 kishi guvoh bo'lgan. Shunda 5-alasiga guvohlikni ado qilishlik farz kifoya bo'ladi. Chunki 5 kishi-ku. Ichlaridan 2 kishi guvohlikni ado qilsa, hammasi soqit bo'ladi. Agar hech kimsa qaysinisi ado qilmasa, hammasi qattiq gunohkor bo'lishadi. Lekin guvoh faqatgina 2 kishi bo'lsa, boshqa hech kim bo'lmasa, unda bularga guvohlikni ado qilishlik farz ayin bo'ladi. Farz kifoya emas. Chunki boshqa yo'q-ku. Qaray, holatiga qarab o'zgaradi. Shuning uchun ba'zi olimlar guvohlikni qoyim qilishlik farz ayindir yoki ba'zilari farz kifoyadir deb tafsir qilsa, unga hayron bo'lmang. Insonlarning holatiga qarab o'zgaradi. Va ba'zan esa ba'zi narsalarga guvoh bo'lishlik joiz emas. Lekin u boshqa masala. Biz hozir shar'an joiz bo'lgan masallardagi joiz bo'lgan guvohlik to'g'risida bahs qilyapmiz. Lekin gunoh narsalarga shohid bo'lishlik, guvoh narsalarga yordamchi bo'lishlik bu boshqa masala. Bizim mavzuyimizdan tashqari. To'g'ri, guvohlik masalasi-yu, lekin oyatda aytilib turgan narsadan tashqaridir. Va u ma'nosi hukmi ma'lum. Gunoh narsalarga guvoh bo'lishlik, ularni qo'llab-quvvatlashlik joiz emas. Qanday gunoh bo'lsa, bab barobar shirik bo'ladi. Bu birinchi tafsir. Ba'zilar aytadiki, bu faqatgina ado masalasi emas, tahammul masalasi. Guvoh bo'linglar deb chaqirilganda, kelinglar guvoh bo'linglar deyilsa, yuz o'girishmasin. Guvohlikni ado qilish emas, yangi guvoh bo'lishlik. Chunki oyatning zohiri shuni ko'rsatyapti deydi. Vastashhidu shahidayni min rijalikum, erkaklaringiz ichidan 2 ta guvohni talab qilinglar deyapti Alloh taolo. Chaqirlar 2 kishi kelsin guvoh bo'lsin deyapti. Endi shu guvoh bo'ladiganlar chaqirildimi yuz o'girmasin degan tafsirda olishadi. Uchinchi tafsir esa ikkalasiga ham dalolat qiladi degan tafsir. Tahammul va ado Suyuti ham mana shu tafsirni tarjih qildi. Ikkala masalani ham o'zining ichiga olaveradi. Endi lekin hukmlari har xil. Ado qilishlik aytdik, farz dedik, lekin tahammul qilishlik farzmi, farz emasmi? Uni masalasi qanday? U butun holatlari farz emas. Ba'zi holatda farz bo'ladi, ba'zi holatlarda sunnat bo'ladi. Ba'zi holatlarda muboh bo'ladi. Gunoh holatini aytdik. Ba'zi holatlarda guvoh bo'lish gunohu, lekin bizning masalamizga tegishli emas u. Demak, bir ishga, masalan, tijoratga guvoh bo'lishlik kerak. Ba'zi holatda muboh. Masalan, ko'p guvoh bo'ladigan odamlar va hamma rozi. Shunda sizni chaqirishmayapti. Mabodo sizni chaqirib qolsa, kelib guvoh bo'lishligingiz siz uchun muboh bo'lyapti. Boshqalar ham bor. Ba'zan sunnat. Qanday, masalan, odamlar sal ikkilanib turibdi. Guvoh bo'lsaymikin, bo'lmasaymikin deb. Va bu tijorat ko'ryapsizki, shariatga muvofiq. Shunda siz unga yordamchi bo'lishligingiz kerak. Mana bu sunnatlarni ihyo qilishlik uchun, bu sunnatlarga amal qilishlik uchun yordamchi bo'lishligingiz kerak.
kela guvoh bo'lsa sunnat bo'ladi. Yana ba'zi holatlar borki, farz bo'ladigan. Sizni chaqiryapti, iltimos qilyapti. Guvoh bo'lishingiz kerak, jiddiy masala, tijoriy masala yo jiddiy masala. Agar guvoh bo'lmasa bu tijorat bo'lmaydi. Va musulmonlarning o'rtasida fitna chiqishi mumkin, janjal bo'lishi mumkin. Zarar bo'lishi mumkin. Haligi zararni, fitnani janjalni daf qilishligi uchun, ketkazishligi uchun, o'rtada muhabbat, do'stlik, ishonch hosil bo'lishligi uchun sizga guvohlik berishingiz farz bo'ladi. Demak, holatlarga qarab o'zgaryapti. Tafsirlarda esa ulamolar qisqa qilib bitta-bittasini aytib ketgan, shuning uchun bir tafsirda guvohlik berishlik sunnat degan bo'lsa, bittasida farz degan. Bu har xil tafsirlarga hayron bo'lmang, odamlarning holatiga qarab har xil bo'lyapti. Endi chaqirilganda deyildi. Chaqirmasa guvoh bo'lishlik masalasi qanday? Hadislarda ham ikki xil kelgan. Ba'zi hadislarda payg'ambarimiz alayhisolam aytganlarki, guvohlarning eng yaxshisi hali talab qilinmasdan turib kelib guvohlik berganlardir. Sahih hadis, yana boshqa sahih hadislarda keladiki, guvohlarning eng yomoni ulardan talab qilmasa ham o'zidan-o'zi kelib guvohlik beradiganlardir deydi. Qarang, ikkita hadisda ikki xil kelyapti. Lekin u ham insonlar holatiga qarab. Birinchisi, guvohlarning yaxshisi degani haqqa yordam berishlik uchun shoshilyapsiz. Bu guvohlarning yaxshisi. Ikkinchisi, botilga yordam berishlik, masalan, shahadatu zur, yolg'on guvohlik. Yolg'on guvohlik beryapsiz. Yoki fitna qilishlik maqsadida kelyapsiz. Siz o'zingiz kelib shohid bo'lmoqchisiz-da, mana shu tijoratni buzmoqchisiz, fitna qilmoqchisiz, janjalga aylantirmoqchisiz, zarar bermoqchisiz. Bunda albatta guvohlarning eng yomoni bo'lasiz. Va la tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajalihi. Kichkina bo'lsin yoki katta bo'lsin, o'zining muddatiga yozib qo'yishlikdan erinmanglar deyapti. Qarin, erinishlikdan Alloh taolo man qilyapti. Diqqat qilinglar. O'rtada guvohlik masalasidan keyin yana yozishlik masalasiga qaytdi, qarang. Yozishlik shunchalik muhim. Erinmanglar deyapti. Shuning uchun biz bu tijoriy muomalalarda yozib qo'yishlikni sunnati muakkada deyishligimiz kerak. Mustahab demasligimiz kerak. Shuncha buyruqdan keyin Alloh taolo erinmanglar deyapti yana. Bunchalik ahamiyat beryapti. Chunki yuqorida aytganimizdek, mu'min kishining pul topishligi oson emas. Halol yo'ldan pul topadi, ki uni munofiqlarga, fosiqlarga yedirib yuborish, xiyonatga uchrashlik bu katta zulmdir. Shuning uchun Alloh taolo mana bizning molimizni himoya qilib, kichkina bo'lsa ham, katta bo'lsa ham, o'sha muddatigacha yozib qo'yinglar deyapti. Yozib qo'yishdan erinmanglar deyapti. Erinishdan man qilyapti. Katta kichik degandan keyin hammasi kirib ketaveradi-yu, lekin ba'zi bir muomalalar bo'ladiki, nihoyatda kichkina va e'tiborga olinmaydigan. Ularni yozmasa bo'laveradi. Ba'zi muomalalar bo'ladi-ku, bir odamdan bir narsa olasiz, nihoyatda arzimagan bir narsa. Shunday narsalarni yozmasangiz bo'laveradi. Lekin o'zi kichkina-yu, jiddiy, ozgina-yu, lekin bir haq. Aytaylikki, sal o'rtacha holatdasiz, 50 dollarlik, 100 dollarlik muomala. Sizning holatingiz o'rtacha 50 dollar, 100 dollar kichkina ko'rinadi ko'zingizga. Uni kichkina deb beparvolik qilmang. Uni ham yozib qo'ying, erinmang. Katta bo'lsa albatta, o'zini muddatigacha. Yana qarang, bular o'sha bay masallari, dayin masallar, qarz masalasi emas. Qarz bo'lsa muddat belgilashlik joiz masaladir. Zalikum aqsatu indallohi. Sizlarning shunday qilishlaringiz Allohning huzurida eng adolatlidir. Qarang, shu tijoriy muomalalardagi eng adolatli tijorat nima desa, yozib qo'yishlik. Hamma narsani aniq qilib, ikki tarafdan yozib, guvohlarni qoyim qilishlik. Alloh taolo zalikum, sizlarning shunday qilishlaringiz deb hozir ikkita narsaga ishora bo'lyapti. Birinchisi faqatgina yozuvga, ikkinchisi yozish va guvohlikka. Ikkinchi tafsir to'g'ri. Ham yozish, ham guvohlik. Shularni aytayapti Alloh taolo. Qarang, shunday qilishlaringiz deb Alloh taolo bizga yaxshi baho beryapti. Men sizlarga shunchalik ahamiyat berib bayon qildim. Albatta sizlar amal qilishlaringiz kerak. Amal qilasizlar albatta, amalsizlik yo'q.
Shuning uchun zalikum sizlarning shunday qilishlaringiz deyapti. Qarang, jam qilyapti. Shunday qilishlaringiz Allohning huzurida eng adolatlidir deyapti. Demak, biz bu hukmlardan qanchalik uzoqlashsak, shunchalik adolatdan uzoqlashib turgan bo'lyapmiz. Allohning huzurida eng go'zalidir. Biz qanchalik bularga amal qilsak, Allohning huzurida shunchalik go'zal bir amal qilgan bo'lamiz. Alloh yaxshi ko'radi, keyin bu amalimizga Alloh subhanahu va taolo o'zi barokat beradi. Qabul qiladi, ziyoda qiladi. Allohning huzurida eng adolatli degandan bu savob ajr masalasi ham kelib chiqaveradi. Qarang, bu amal agar bir sunnati muakkada bo'lmagan deydi, Alloh bunchalik bir mahtamas edi buni. Allohning huzurida eng adolatli deyapti. Eng go'zali, savobi eng ko'p bo'lgani shudur. Dunyoda ham foydasi ko'p buni. Va Alloh taolo adolat qilganlarni yaxshi ko'radi. Adolat ahlini yaxshi ko'radi Alloh taolo. Doim adolatga buyuradi. Adolatsizlikka qarshi va aqvomul shahadati va shahodat uchun eng to'g'riroqdir deyapti. Eng qoyimroqdir. Eng mustahkamroqdir deyapti. Yuqorida aytdik-ku zalikum sizlarni shunday qilishingiz degani yozmoq va guvohlik dedik. Ikkalasini o'zining ichiga olgan tafsir to'g'ri dedik. Masalan, Suyuti zalikum degan ayal katbu dedi, yozmoq dedi. Undan siz faqatgina yozmoq demang. Mana qarang, va aqvomul shahadati va guvohlik uchun eng to'g'riroqdir deyapti. Demak, guvohlik ham bor ekan bu yerda. Faqat yozishlik emas. Yozib guvoh qoyim qilishlik. İki taraflama Allah Ta'ala müstahkem kılıyordu. Hem yazdır yaptı, hem güvah koyuyordu. Yazıp koyuyenizden ki, güvahlik için toğrak bıraktı. Çünkü güvahlar unutuşluğu mümkün. Ya ki, güvahlarını adamlar tehdit kılıçluğu mümkün. Eğer kattara muamele bulsa. Ya ki, güvahlar niyeti büzülüp kalışlığı mümkün. Har xil holatlar bo'lishligi mumkin. Shuning uchun agar yozib qo'yadigan bo'lsalaringiz, bu guvohlik uchun nihoyatda bir to'g'riroqdir. Guvohlikni to'g'rilab turadi. Tushundingizmi? Bitta ma'nosi bu. Ikkinchisi, guvohlik berishlik uchun to'g'riroqdir. Agar yozib qo'yadigan bo'lsa, masalan, guvoh bo'ldi. Yozib qo'ymasa esidan chiqib ketishi mumkin. Yoki unutib qolishligi mumkin. Ammo yozib qo'ygan bo'lsa, uni chaqirganingizda keladi-da, qaysi masala edi bu falon masala. Ochib turib, falon kuni falon soatda falonchi falonchilarning huzurida falon muomala bo'lgan ekan. Shunga biz shohid bo'lgan ekanmiz. Falonchi falonchilar mana imzo otgan ekan. To'g'rimi? To'g'ri. Qarang, yozilgan bo'lsa aniq bo'ladi. Guvoh beryapti turgan odam eng to'g'ri guvohlik bera oladi. Yozib qo'yiladigan bo'lsa. Yozishlik kerak. Har tarafdan qarasangiz, eng to'g'risi shu bo'ladi. Haq egasida ham, qarz, masalan, berishlik kerak bo'lgan odam to'g'risida ham, guvohlarning e'tiboridan ham, shohidlarning e'tiboridan ham, yozganlarning e'tiboridan ham, o'sha majlisdagilarga har taraflama eng to'g'ri bo'lishlik uchun yozib qo'yishlik kerak. Va adna alla tartabu va shak shubha qilmasliklaringiz uchun yaqinroqdir deyapti. Agar yozilmagan bo'lsa, guvoh ham qoyim qilinmagan bo'lsa, siz ishonib o'zimizni mahalladan-ku, o'zimizni qo'shnimiz-ku, do'stim-ku deb shunday muomala qildingiz, yozmadingiz. Guvoh ham qoyim qilmadingiz. Undan keyin agar o'rtadagi pul jiddiy bo'lsa, shayton vasvasa qilishni boshlaveradi. Kelmayapti-yu, pulni olgandan beri hech aylanmay qo'ydi. Seni ko'rsa, ko'ch yo'lini o'zgartiradigan bo'lib qoldi, tinchlikmi? Niyati buzilganga o'xshaydi. Deb sizni vasvasa qiladi. Hali pul olganda ham vasvasa qiladiki, siz bunday xayolingiz boshqa tarafda unga bunday qaragan bo'lsangiz, unga qaraganda shu tarafga qarayapsiz. Xayolingiz boshqa tarafda. U sizga ishora qilib tabassum qilib, suni ko'rmaysiz. Shu tarafga qarab turibsiz, xayolingiz boshqa yerda. U tabassum qilasiz, tabassum qilmaysizmi? Keyin shayton aytadi, qara,
Azmaga pulni berdimmi, kibr qilyapsanga deydi. Salom beryapsan, javob ham bermayapti deydi. Bega tirjayib sharmanda bo'lganing qoldi deydi. Uni ham asoza qilishni boshlaydi. O'rtada yozilmagandan keyin ikki taraf shayton asoza qiladi, bir-biriga ishonmaydi. Bir-biriga shay shuba ko'payib ketaveradi. Ammo yozib qo'yilsa, ertaga mabodo tonsa, qochib ketsa, inkor qilsa, mana hujjat yozilingan. Mendan shuncha qarzi bor. Ya'ni shuncha haqqim bor meni. Faloncha mol berganman, shuni pulini berish kerak. Deysiz, inkor qila olmaydi. Qochib ketsa ham, qochib ketgan yeridan shu hujjatga dalilga ko'ra bemalol haqqingizni olaverasiz. Ba'zan esa mol bergan odam zulm qilishi mumkin. Ko'p aytibdi. Masalan, o'zi sizga 1000 dollarlik mol bergan, 2000 dollarlik mol berganman, deyapti. Yoki o'zi 1000 dollarlik molni aytayapti, 1.5 ming dollarga sotganman, deyapti. 1.5 ming dollarga kelishganmiz, deyapti. Siz aytasiz, 1000 dollarga kelishganmiz. Sizdan 1000 dollar qarzim bor, berishim kerak, deyapti. U yo'q, deyapti. 1.5 ming berasan, deyapti. Shunda shubhalariga tushmaslik uchun va shubhalardan keyin albatta fitnalar boshlanadi. Shu holatga tushmasligi uchun yozib qo'ysa, yozganingizdan keyin, guvohlar qoyim bo'lgandan keyin bu narsa bu holatda shubhalanmaslikka yaqinroq bo'ladi. Shubhalardan uzoq turasiz. Qarang buni hikmatini, uchta hikmatni bayon qilyapti Alloh taolo. Allohning huzurida eng adolatlisi, eng go'zali, eng savobi ko'pi ham shu va guvohlik va hujjat qoyim qilishlik masalasida ham eng to'g'risi mana shudur, yozib qo'yishlik, guvoh qoyim qilishlik. Uchinchisi esa bir-birlaringizga qalblaringiz buzilmasligi uchun, bir-birlaringizga gumonlaringiz buzilmasligi uchun, o'rtada muhabbat, do'stlik, birodarlik davom etishligi uchun eng yaqin bo'lgan amal shudur, deyapti. Birinchisi ko'proq oxiratga tegishli masala, aqsatu indallohi. Ikkinchisi ko'proq dunyoga tegishli masala, shahodatga aqvon bo'lgani. Uchinchisi esa insonlarning nafsiga va moliga tegishli bo'lgan masala. Adna alla tartabu. Qarang, qanchalik mukammal go'zal bir amaldir. Shuning uchun dunyodagi qaysi hukumatlarga borsangiz, hammasi kichkina masala bo'lsa ham yozishadi. Mol muomalasini qilingda. Qayerda bo'lsa bo'lsin, moliyasidami, bir bankasidami, xulos qandaydir bir moli muomala qilsangiz hukumatlardan hammasini yozadi ular, erinmaydi. Hammasi qo'yiladi, saqlab qo'yishadi. Turadi bular hammasi. Har bittasiga imzo yozadi. 1000 dollar bersangiz ham imzo atasiz, 1 dollar bersangiz ham imzo atasiz. Mana bu ahamiyatni ular bizdan o'rgangan. Bizdan olgan ular. Illa lekin yozmasalaringiz ham bo'laveradi. Antakuna tijaratan hadiratan. Hozir tijorat bo'lsa, mavjud bo'lib turgan tijorat. Tudirunaha, bu tijoratni aylantirasizlar baynakum o'rtalaringizda. Naqd bo'lyapti. Telefonni shunday beryapsiz, pulini beryapsiz sizga. Bir pasta bo'lyapti turgan narsa. Mavjud tijorat. Shunda bo'laveradi. Bu mustasno. Buni masalasi boshqa. Chunki hech kim ustida haq qolgani yo'q. Shunda ham yozsangiz yaxshi. Va yozmasangiz bo'laveradi, deyapti Alloh taolo. Falaysa alaykum junahun alla taktubuha. Mana shunday tijoratni yozmasliklaringizda sizlarga gunoh yo'q, deyapti. Qarang, gunoh yo'q degandan ma'lum bo'ladiki, yuqoridagida gunoh bor ekan. Tushundingizmi? Shuning uchun sunnati Makkada deyishli kerak. Agar oddiygina mustahab bo'lganda edi, hech qanday bir yuqorida ham aytishlik kerak edi Alloh taolo. Ya'ni yuqoridagini ham hech qanday gunohi bo'lmasa, mustahab bo'lsa, qilsangiz bo'ldi, qilmasangiz bo'laveradigan bo'lsa, unda Alloh taolo bu masalaga kelib turib, yozmasalaringiz gunoh bo'lmaydi demasdi. Chunki yuqoridagini yozmasak ham gunoh bo'lmasa, buni ham gunoh bo'lmasa, unda gapirish foydasi yo'q. Tushundingizmi? Bu oyat bir ma'noni ifoda qilishlik uchun, hukmni ifoda qilishlik uchun aytamizki, demakki yuqoridagini qilmasa gunoh bo'lar ekan. Va butun ummatga tavsiya qilinglarki, bu oyatlarga amal qilsin. O'rtadagi muomalalarini qo'lidan kelganicha yozib yoki yozib va shohid qilib yoki faqatgina shohid qilib qo'ldan kelganicha hujjatli qilsin.
Fakat yine iki kişinin ortasında kalmasın. Dolayısıyla şeytan var, vasıza kıladı. Her zaman gen püldüdü. Ortaya ihtilaf çıkardı. Biraderlik, dostlik. Hemez kitad. Bütün gelinir. Ve eşhidu izâ tebâyatum. Yine Allah Teala tekle yaptı. Tebâyatum. Savdolashganlaringiz izde deyapti. Aslında bu yangi hüküm. Yukarıdan biz umumiy qilib kelyapmiz. Yukarıdagi ahli tadayan tum dedi. Tadayan tum. Dayinlashganlaringizda bu tabayatun bo'lyapti. Savdolashib turganingizga guvoh qiling. Tushundingizmi? Yozmasangiz bo'laveradi. Guvoh qiling hech bo'lmasa. Telefonni sotyapsizmi? Yozmang. Chaqiring 2 kishini. Kelinglar, guvoh bo'linglar. Bana şu telefonu ben satıyordum, bu falancıyı alıyordu, deyin. Peygamberimiz arasında böyle tüyanı meselesi de bu geldik. Bu hem sünnettir. Hazır ticari meselelerde hem şu beyde hem kıymıp gitti yaptı bu geldi. Yakında bazı kişiler geldi, amanet meselesi de cengel. Bir adam bir kişiye pül verirken, bana şu falancı pül. Mesela doğru rağı, bu sorarken nasıl çünkü, içinde 200 liralık Türk pülü var. Bir neçe var o, şu bittesi doğrusu da ıhtılap buluyordu. 200 liralık Türk pülü bilersinler, 100 dolardan sal köpüra buluyordu. Bir %10 atrafı da. Bir adam, ortadaki adam yetken ki, şunu falancıya alıp barı vergin. Üçüncü şahsiye. Bu abarı vergin üçüncü şahsiye. Üçüncü şahs, bir neçe gün ötkenden ki, ortadaki adama kelip etken ki, sizler vergen pülü bittesi o şey 200 lira sahte çıktı. Diyordu. Ki ortadaki adam hani 200 liradan alıp durup vergi adamı kürseti yaptı. O körbet yaptı ki bu beni pülünmez de yaptı. Ben yenge bir adam bu eskiyken de yaptı. Ben dedi kim hak kim nahak. Kayıttan bulas. 200 lira arzına gelip durdurup az 3'te adamda ortasıya ıhtılap çıkken, cencel çıkken. Kalayım amanat meselesi bu mesela. Bu adam Allah rızası için onu pülünü bugün pülge verip koyuyor bende dedi balayı kalı yaptı. Kim kıldı kim bunu? Üç arasından vites kıyın elbette. Eğer hakikaten şunu yaparsa. Bu o zaman tuhmet bunu yaptı. Bunun için bunun muamelelerde ilacı parça yazıp ya ki güvah kayın kılıçlık gerek. Yine bir mühim mesele. Ve la yudarra katibun ve la şehid. Yazıcı ve güvah zarar vermeydiler. Yani vermesinler diye yaptı Allah Teala. Nehi bu geliğinin sebebi وَلَا يُضَارَّهُ Karin Fethe kelimesi. Eğer nefi bu geliğinde وَلَا يُضَارُّهُ bulardı. Bu meczum buluyordu. Bilesiler. Muzafler meczum bu geliğinden ahırı ya idgamı fek bulup fekül idgam bulup sükun buluşu mümkün ya ki fethe kelimesiyle mümkün ya kesre kelimesiyle mümkün ayn barabarı zembeli olsa zembeyen kelimesi mümkün. Lekin ayn barabardaki fethali ya kesreli bu sonunda fakat yine zeme kemiydi onda. Fethe kesre sükun buladı. Bir de bana fethe bul yaptı mı? Demek bu nehi iken, nehi. Katıl ve şahitler güvahlar zarar vermesin diye yaptı. Zarar vermesin ise katibun bile şahit ma'tum atfalehi bulup ve la yudarrage fail buladı. Bu ma'lum fiil buladı. Kendi zarar verediler. Yazı yaptırken de İki taraftan bir ortasıya zarar vermesin. Güvahlar hem zarar vermesin. Allah'tan korksun. Katlı günahkar buluşadı. Yukarıda etti Allah Teala. وَلْيَتَّقِ اللّٰهَ رَبَّهُ وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا Rabbisi Allah'tan korksun ve ondan bir anla seni keme etilmesin dedi. Büzmesin yani. Bir tarafı küpe etirip bir tarafı keme etilmesin. Haram bulur. Güvah hem şundik. Ne meni körgen, ne meni işitken bulsa şunu etsin. Özgertirmesin. Yalgın güvahlık vermesin. Yalgın güvahlık nihayet de katlı günah bilesiler. Peygamberimiz Aleyhisselam şirkte zikir kıldılar, yan başta gen halet dediler. Katta günahlar zikir kıldı, yan başta gen halet dedi. Yalgın güvahlık çekigen de doğru bulup oturdular da kızarıp gazaplar iki günge kadar şehadet-ı zur, şehadet-ı avlu zur dediler. Yalgın söz ve yalan güvahlik katta günahtır dediler. İkinci tefsir ve la yudarra mechul buluşu mümkün. Mechul. Çünkü bir de aynilen lam bir cinisten ki muzaffirleri ki. Şunun için bu aslında yudariru ya ki yudararu. Kaysanısı iki nesne bir ihtimali var.
bu yudararu bo'lishi mumkin. Unda mashhur bo'ladi katibun va la shahid ma'tu ma'tuf alayhi noibi fa'il bo'ladi. Katib yozuvchi va shohid guvohga zarar berilmasin degan ma'no kelib chiqadi. Tushundingizmi? Muomala qilyapti turganlar ularga zarar bermasin. Ba'zi odamlar muomala qiladi-da guvohlarga zarar berishadi. Tahdid qiladi. Ular baloga qoladi guvoh bo'lganiga. Yozganiga baloga qoladi. Yaqinda ham bir masalani so'rashdi. Ikkita musulmonni o'rtasida juda katta pulda muomala bo'lgan. O'rtaga advokat kirgan, bularning ishlarini to'g'rilab berishlik uchun. Keyin advokat oldiniga haqni gapirgan, lekin bir taraf ko'proq pul olishlik maqsadida, endi so'ralgan pul ham o'rtadagi talab qilinyapti degan pul taqriban 300 ming dollar, bunday katta pul, kichkina pul emas. Talab qilingan, advokat oldiniga haqni gapirgan, keyin ko'proq pul olmoqchi bo'lgan odam bir necha odamlarni olib kelib, advokatni ofisini muhosara qilishib, ushlab ketib, tahdid qilishib, biz aytganimni aytasan. Qanchasi shuni gapirasan. Siz advokatdan qo'rqib, keyin ayt tarafga borib, u nima degan bo'lsa shuni aytyapti. Mana shu narsalar joiz emas. Bir odam sizga tijoratingiz, muomalangizga yordam beraman deb Allohdan qo'rqqanidan guvoh bo'ldi yoki yozyaptimi, unga aziyat bermang. Allohdan qo'rqing. Siz qanchalik katta bir qaroqchi bo'lsangiz, qanchalik quvvatingiz bo'lsa bo'lsin, Amerika rus bo'lganingizda ham Allohga qarshi ish qilolmaysiz. Alloh sizni xor qiladi. Firavnni yo'qotgandek, Namrudni yo'qotgandek sizni ham yo'qotadi. Zarar berilmasin ularga. Zarar bermanglar ularga. Hech qanaqasiga. Joniga ham, moliga ham, obro'siga ham zarar bermang. Obro'siga zarar berishlik, masalan, tahdid qilmaydi, urmaydi, o'ldiraman demaydi-yu. Falonchi yolg'onchi guvoh ekan. Yolg'onchi ekan, yozishni ham bilmas ekan, ishlarini buzib tashadi. U bo'lsa ham to'g'ri qilgan, yaxshi qilgan. Bizni urishtirdi deb hamma narsani unga ontaryapti. Va in taf'alu, agar shunday qilsalaringiz, ya'ni shu o'rtada shu majlisdagi odamlar bir-biriga zarar bersa, bu bitta tafsiri. Ikkinchisi, Allohning buyruqlarini tark qilsalaringiz. Nahiylarini iltikob qilsalaringiz. Ya'ni shariatga amal qilmasalaringiz degan ma'noda. Yozishlik, guvohlik, butun masallar, o'tgan butun masallar hammasiga tegishli. Fa innahu fusuqun bikum. Albatta bu sizlardagi fosiqlikdir. Ya'ni sizlarga lozim bo'lmagan, lahiq siz yopishuvchi desangiz, sizlarga bu fosiqlik tushadi. Ya'ni fosiq bo'lasizlar sizlar. Qilsalaringiz shu zoti fosiq bo'lasizlar. Fosiq bo'ldingizmi, Alloh taolo fosiqlarni yaxshi ko'rmaydi. Va fosiqlarning boradigan yeri jahannamdir. Va fosiqlik degani Allohning chegaralaridan tashqariga chiqishlik degani. Allohning hukmini, shariatini tark qilib tashqariga chiqishlik degani. Agar bu yerda biz zarar berishlikka fa innahu degan hu degan zamir agar zararga ketyapti turgan bo'lsa, diroriga ketyapti turgan bo'lsa, dorro yudoruni mastari diror bo'ladi. Unda ma'lumuni fosiqligi katta gunohligi. Agar yuqoridagi masalalarga ham tegishli bo'lsa, yozishni tark qilsalaringiz, guvohlikni tark qilsalaringiz fosiqlik tur deyapti turgan bo'lsa, unda yo yozmoq guvohlik farz deyiladi, yoki vojib deyiladi, yoki sunnati muakkada bo'lgan taqdirda ham doimiy shaklda tark qilishlik yoki xatar bo'lgan holatda tark qilishlik bo'lib qoladi. Uchinchi tafsir endi butun gunohlarga, butun amrlarga tegishli desangiz, unda o'sha fosiq bo'ladigan holatlar. Lekin to'g'riroq tafsiri bu o'sha zarar masalasiga tegishlidir. Chunki butun buyruqlar hammasi ham farz emas-ku. Mustahabni tarksiz bo'laveradi. Fosiqlik bo'lmaydi u. Shuning uchun fa'innahu degandagi hu zamir dirorga qaytsa zararga eng to'g'ri tafsir bo'ladi. Lekin narigi ikkita tafsirda ham ehtimoli bor. Ya'ni yozishga emas, tegishli masala yoki butun buyruqlarga tegishli masala. Vattaqulloh, Allohdan qo'rqinglar. Qarang, shuncha narsalarni bayon qilgandan keyin Alloh ta'kidlayapti. Fosiqlikda aytdi, fosiq bo'lib qolasan dedi. Endi Allohdan qo'rqinglar deyapti.
va yuallimukumulloh va Alloh taolo sizlarga o'zi ta'lim beradi. Yoki ta'lim beryapti, Alloh o'rgatyapti sizlarga. Alloh o'rgatyapti-ya. Bir dunyoviy narsadan dars bergan, ta'lim bergan domla sizga ta'lim bersa-yu, darslarni tayyorlamasangiz, qancha g'azab qiladi sizga, qancha jazo beradi. Alloh aytayaptiki, Allohdan qo'rqinglar, Alloh o'zi sizlarga o'rgatyapti. Buni bilinglar sizlar. Kim o'rgatyapti sizlarga? Alloh o'rgatyapti. Agar bu ilmlarni zoya qiladigan bo'lsangiz, Allohning g'azabiga qolasizlar. Yomon bo'ladi oqibatlaringiz. Va yuallimukumulloh jumlasi mahalla mansub bo'lishi ham mumkin. Unda vav holiya bo'ladi. Allohdan qo'rqinglar va holanki Alloh taolo sizlarga o'zi ta'lim beradi degan ma'noda. Bu nima degani? Taqvo qilsalaringiz Alloh sizlarga ilm beradi degan ma'no kelib chiqadi. Tushundingizmi? Taqvo qilsalaringiz Alloh ilm o'rgatadi. Bu tafsir ham to'g'ri. Haqiqatda ham inson qanchalik taqvo qilsa, Alloh taolo unga shuncha ilm beradi, ilm nasib qiladi. Chunki taqvo qilgan odam gunohlardan, shariatga xilof bo'lgan narsalardan uzoq turyapti, amal qilgisi kelyapti, talab borda ichida, haqni o'rganmoqchi, ilmga muhtoj. Shuning uchun Alloh taolo unga ilm beraveradi. Demak, ilmimiz ziyoda bo'lishligini xohlasak, Alloh subhanahu va taolo o'zi bizga ilm o'rgatishligini xohlasak, taqvo qilishligimiz kerak. Taqvo qilsak dunyoda qayerda bo'lsak bo'laylik, Alloh taolo bizga o'zi ilm o'rgataveradi. Ilm beraveradi. Ilm hosil qilaveradi. Hech kimga muhtoj bo'lmaysiz. Ammo taqvo qilmasangiz, unda ilmdan uzoqlashib ketaverasiz. Bori ham yo'qolib ketaveradi taqvo qilmasangiz. Buni endi vovni holiya qilganingizda shunday bo'ladi. Allohdan taqvo qilinglar, Allohdan qo'rqinglar va Alloh taolo o'zi sizlarga ilm o'rgatyapti, ilm o'rgatadi. Vallohu bi kulli shay'in alim va Alloh taolo har bir narsani biluvchidir. Bu ham yuqoridagi oyatlarga o'xshab, xususiy yoki umumiy tafsir qilinadi. Birinchisi shu oyatdagi masalalarga tegishli. Shu tijoriy masalalarda, moliy masalalarda agar amal qilyapti turgan bo'lsangiz, Alloh taolo biladi, rozi bo'ladi, ne'matlarni ko'paytiradi. Amal qilmayapti turgan bo'lsangiz, uni ham biladi, Allohning g'azabiga qolasizlar. Bu bir, ikkinchisi umumiy tafsir. Butun masalalarda amal qilyapti turgan bo'lsangiz, Alloh taolo bilyapti, uni ajrini beradi dunyo oxiratda. Amal qilmayapti turgan bo'lsangiz, uni ham biladi Alloh taolo, dunyo oxiratda jazosini beradi. Alloh subhanahu va taolo butun ummatga Qur'onni haqqoniy tushunib, haqqoniy amal qilishlik ne'matini, baxtini nasib qilsin. Qur'onni haqqoniy tushunib, haqqoniy amal qilishlik ne'matini, baxtini nasib qilsin. Qur'onni haqqoniy tushunib, haqqoniy amal qilishlik ne'matini, baxtini nasib qilsin.